Transferlar bozor yopilishiga ham bir oydan ko'proq vaqt qoldi. Endi klublar dadillashi va tezroq transferlarni amalga oshirishga harakat qilish kerak. Har holda futbolchilarni sotib olish uchun o'tkaziladigan muzokaralar oson kechmaydi. Bugun gaplashadigan transferlarimizda ham sotib olish qiyin bo'lgan futbolchilar joy olgan. Erkin agent sifatida boshqa klubga o'tganlar u o'z jamoasiga kerak bo'lmay qolib, yangi ligaga yo'l olgan hujumchi borasida ham bugun to'xtalib o'tamiz. Agarda tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Keling, birinchi navbatda biz Pierre-Emerick Aubameyang haqida gaplashamiz. Saudiyaga yo'l olishi bir vaqtga qolgan, lekin Fransiyaga qaytgan hujumchi va nihoyat Chelsea'ni tark etdi. O'tgan yozda ham Aubameyang o'z jamoasini o'zgartirgandi. U Barsadan Chelsea'ga 12 million euro evaziga ko'chib o'tdi. O'shanda uni qanday mavsum kutib turganini bilganida hujumchi balki Barselonada qolgan bo'lardi ham. Nima bo'lganda ham Xavi jamoasi ikkinchi raqamli bo'lib qolish istamagan qahramonimiz Londonga yetib keldi. Yakuniga yetgan mavsumda gabonlik futbolchi 22 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 1 ta assist amalga oshirdi. Ha, bitta sariq kartochka olishga ham ulgurgan. Uning jamoani tark etishi allaqachon ayon edi, lekin Aubameyang qaysi klubga borishi biroz jumboqligicha qolib ketayotgandi. Chelsea bu yozda ko'plab futbolchilarni Saudiya klublariga berib yubordi. Ular orasida Aubameyang ham bo'lishi mumkin edi. Unga Al-Shabab, Al-Ahli kabi klublardan takliflar bo'ldi, lekin ular futbolchi bilan kelisha olmadi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, hujumchining o'zi Yevropada qolishni ko'proq istadi. Saudiyaga o'tishni istamagan Aubameyangga to'satdan Olympic Marseille qiziqish bildirdi. U Chelsea bilan shartnomasini bekor qilib ketdi, ya'ni bu transferdan London klubiga hech qanday pul o'tkazib berilmaydi. Hujumchi erkin agent sifatida Marseille'ga ko'chib o'tdi. Klub bilan esa 3 yillik shartnoma imzoladi. Aubameyang faoliyatining boshlang'ich qismida Fransiya chempionatida to'p tepgan, balki shu yerda hammasini tugatib ham qo'yar. Erkin agent mavzusidan uzoqlashmagan holatda videomizni davom ettiramiz. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, Jordi Alba Lionel Messini oldiga jo'nab ketdi. Barselona bilan shartnomasini bekor qilgan ispaniyalik himoyachi jonajon klubini tark etdi. Uning kelajagi ham biroz so'roq ostida turgandi. Yevropadan bir qancha takliflar, Saudiyaga ketish imkoniyati turganda Alba Inter Miami'ni tanladi. Faoliyatining katta qismini Leo bilan o'tkazgan, uning gollariga ko'plab uzatmalar bergan Jordi buni oxirigacha qilib qo'yishni tanladi. Inter Miami Alba bilan cheklanib qolmoqchi emas. Klub yana bir nechta Messining do'stlarini o'z tarkibiga qo'shib olishni istamoqda. Ana endi menimcha katta transferlarga sekin-asta o'tsak ham bo'ladi. Bavariya Manchester Uniteddan Kim Min-jae transferini ilib ketmoqda. O'zi umuman olganda bu futbolchiga boshqa klublardan ham qiziqishlar bo'ldi, lekin u Bavariyaga nasib qilgan ekan. 2 yil oldin Janubiy Koreyada o'ynab yurgan Kim dastlab Fenerbahçe'de bir mavsum o'tkazib Napoli'ga o'tdi. Aynan ushbu klub orqali o'zining narxi yo'q obro'sini ancha oshirib oldi. Shu bilan birga katta klublar e'tiboriga ham tushishga ulgurdi. Bir jamoada ko'p qola olmaydigan koreyalik futbolchi faoliyati davomida 12 ta klubda to'p surishga muvaffaq bo'lgan. Napoli'dagi bir mavsumlik tajriba uni yirik sovrinlar uchun kurashga olib bormoqda. Kimni oldinroq Manchester United sotib olishga urindi, ammo rasmiy taklif yoki futbolchi bilan muzokaralar o'tkazilmadi. Kutishni yoqtirmaydigan men Bavariyadan kelgan taklifga rozi bo'ldi. Shartnoma 5 yillik qilib tuzildi. U yangi jamoasida 3-chi raqam ostida o'ynaydi. Bavariya Napoliga himoyachining to'liq pulini, ya'ni 50 million euro to'laydi. Ayni paytda Kim Min-jae Myunxenliklar safiga kelib qo'shilgan. Kim Min-jae transferini hal qila olmagan Manchester United esa oxiri 1-chi raqamli darvozabon masalasini hal qildi. Avvalroq jamoani David De Gea tark etgan bo'lsa, endi klubga Ten Hag'ning sobiq shogirdi Andrea Onana kelib qo'shildi. Bundan 2 yil oldin Andrea Onana doping qabul qilgani shu futboldan chetlashtirilgandi. O'tgan yozda erkin agentga aylanib Interga yo'l olgan darvozabon Sami Xandanovichdan asosiy tarkibni tortib oldi va Milanliklar bilan birga Chempionlar Ligasiga qadar yetib bordi. Shundan keyin Onana yana top klublar e'tiboriga tusha boshladi. Unga asosan APLdan qiziqishlar bor edi. Agarda Kepa ham Chelsea'ni tark etganida Onana uning o'rniga asosiy variant bo'lishi kutilayotgandi. Lekin hali Pochettino birinchi raqamli darvozabon kim bo'lishini aniqlamagan. Manchester United tetesi David De Gea bilan xayrlashdi. Ayni vaqtda erkin agent bo'lib turgan Ispaniyaning keyingi manzili Saudiya chempionati bo'lishi mumkin, lekin uning o'zi Ispaniyaga qaytishni xohlaydi. Dastlab onani Manchester jamoasiga o'tishga biroz ikkilandi. 27 yoshli posbon unga ikkinchi hayotni taqdim qilgan Interda qolmoqchi edi, ammo Ten Hag onani bilan bog'lanib uni ko'ndirdi. Inter ushbu transferdan jami 55 million euro ishlab oladi. Futbolchi va MU o'rtasida 5 yillik shartnoma imzolandi. Videomizning final qismiga ham yetib keldik. Aynan Interni Chempionlar Ligasi finalida mag'lub qilgan Manchester City tarkibni kuchaytirishda davom etadi.
Guardiola himoyani betonlab tashlash niyatida jamoadan 100 million yevrolik transferni talab qildi va bu amalga oshmoqda ham. O'tgan yozda Chelsea yoshga Guardiolani sotib olish uchun Leipzigga 90 million yevrolik taklif bilan chiqdi. Lekin nemislar buni rad qilib, himoyachi bilan shartnomani 2027-yilgacha uzaytirdi. Ammo u jamoasi bilan keyingi mavsumda top klubdan taklif kelsa, ketishi borasida kelishib olgandi. Manchester City mavsum yakunlanishi bilan Guardiola uchun harakatni boshladi. Birinchi navbatda uning o'zi bilan kelishib olindi. Muzokaralar jarayonida Leipzig 100 million yevro talab qilmoqda. Klub bir so'mga ham tushish niyati yo'q. Chunki nemislar Guardiolaga bu futbolchi qanchalik kerakligini biladi. Manchester City narxni biroz tushirishga harakat qilib ko'rdi, lekin buni eplay olmadi. Ammo ba'zi bir nashrlar Guardiola transferini amalga oshishiga shubha bilan qaramoqda. Chunki u ayni damda jamoa bilan birgalikda mashg'ulotlarda qatnashmoqda. Fabrizio Romano esa buni inkor qilmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, klublar og'zaki tarzda kelishib olgan va bu transfer amalga oshishiga u ishonmoqda. Biz ham Fabrizioga ishonamiz. Biz bugungi videoda shu kunlarda amalga oshishi kutilayotgan va rasman e'lon qilingan transferlar haqida gaplashdik. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, unga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bo'ldimi? Boshlayveraym. Shuni edimasan, bitta ur boshla. Bittada chiqarib berish mumkin kerak endi bu yoqdan. O'yinchi deyish kerak edi, taftir. Voy agaliga oson kechmaydi degan joydan ulavora, mana qilamiz. Chutka, chutka qilib beraman. Mana shu bilan birga katta klublar e'tiboriga ham tushmoq fe'li. Blin. Kim Min-jae transferini hal qila olmagan Manchester United 27 ga kirib qo'yibdi-ku, 3 yil oldin 24 ga kirgan bo'lgan. Ta, itdi achchaf fikr. Fabrizio.